Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugun biz qurilish materiallari bilimlar fanidan navbatdagi video onlayn darsimizni davom etamiz. Ya'ni bugun 7-modulga tegishli qurilish qorishmalarining asosiy xossalari va o'sha modul ichidagi o'tgan 10-mavzu qurilish qorishmalari degan mavzuni ko'rib chiqamiz. Shu mavzu bo'yicha 3ta rejadan tashkil topgan, ya'ni umumiy ma'lumotlar, qurilish qorishmalari uchun materiallar, qurilish qorishmalarining xossalari va tayanch iboralar, mineral bog'lovchilar, to'ldirgichlar, klassifikatorlar, oddiy qorishmalar, murakkab qorishmalar, pardozbop qorishmalar, terish qorishmalari, gidravlik qorishmalar, quruq qorishmalar, qorishmaning harakatchanligi, mustahkamlik va sovuqqa chidamligini ko'rib chiqamiz. Umumiy ma'lumotlar: qurilish qorishmasi kompozitsiya material bo'lib, mineral bog'lovchi modda, suv, mayda to'ldirgich va qorishma hosilarini yaxshilovchi qo'shimchalardan iborat aralashmaning qotishidan hosil bo'ladi. Mineral bog'lovchi sifatida portland sement va uning turlari, havoyi va gidravlik ohak, qurilish gipsi va boshqalar ishlatiladi. Qorishma hosilarini yaxshilovchi komponent sifatida mineral aktiv kuklar va polimer sirt aktiv moddalar ishlatiladi. Qurilish qorishmalari bog'lovchi moddaning turiga, o'rtacha zichligi va ishlatish sohasiga nisbatan guruhlarga bo'linadi. Bog'lovchi moddalar turiga ko'ra qurilish qorishmalari sementli, ohakli, gipsli va aralash bog'lovchili, sement ohakli, sement tuproqli, ohak gipsli va boshqalar qorishmalarga bo'linadi. Qorishma bitta bog'lovchi asosida bo'lsa oddiy, bir necha bog'lovchidan iborat bo'lsa murakkab qorishma deb ataladi. O'rtacha zichligiga ko'ra qurilish qorishmalari og'ir qorishmalarga, ya'ni 1500 kilogram tasmetr kubdan yuqori va yengil qorishmalarga esa 1500 kilogram tasmetr kubdan pastda bo'ladi. Ishlatish sohasiga ko'ra qurilish qorishmalari g'isht-tosh terish, poydevor, yirik bloklar va boshqa temir-beton konstruksiyalarni montaj qilishda ishlatiladigan terish, g'isht va tosh devorlar, devor temir-beton bloklar va panellar va boshqa konstruksiyalarni suvash uchun ishlatiladigan pardozlash, gidroizolyatsiya, akustik, rentgen nurlaridan himoyalovchi va shu kabi maxsus qorishmalarga bo'linadi. Og'ir qorishmalar kvarts qumlari va boshqa og'ir toshlarning qumlar asosida, yengil qorishmalar esa keramzit, aglaparit, shlak, pemza, tuba boshqa yengil toshlarning qumi asosida tayyorlanadi. Qurilish qorishmalari uchun materiallar: bog'lovchi moddalar, ya'ni qurilish qorishmalari bo'lishda portland sementdan tashqari shlakli portland sement, putsanli portland sement, past markada, ya'ni M200 sement va xususiy hollarda kirishmaydigan kengayuvchi sementlar ishlatilishi mumkin. Yuqori markadagi sementlarni qurilish qorishmalari, ayniqsa past markadagi qorishma bo'lishda ishlatish qorishmaning suv ishlashlik, qatlamlanish kabi xususiyatlarini yomonlashtiradi. Qorishmaning texnologik xossalarini yaxshilash va portland sement kabi bog'lovchilarni tejash maqsadida 2 va 3 qavatli murakkab tarkibli qorishmalar keng ko'lamda ishlatiladi. Havo va gidravlik ohak qurilish qorishmalari bo'lishda ohak xamiri yoki ohak suti ko'rinishida qo'llaniladi. Qurilish gipsi alohida ravishda binolarning ichki va tashqi bezagi uchun qorishmalar va murakkab qorishmalar tayyorlashda qo'shimcha sifatida ishlatiladi. Mayda to'ldirgich: og'ir qurilish qorishmalari uchun mayda to'ldirgich sifatida kvarts, gala shpati kabi tabiiy qumlar, zich tog' jinslarini maydalab tayyorlangan sun'iy qumlar ishlatiladi. Yengil qorishmalar uchun keramzit, aglaparit, perlit, vermikulit, shungizit, komparit, singari g'ovak sun'iy to'ldirgichlar asosidagi qumlar, pemza, tuf, shlaklar kabi yengil toshlarning qumlari ishlatiladi. Suv: qurilish qorishmalari tayyorlashda ichimlik suvi yaroqli hisoblanadi. Boshqa suvlar ishlatilsa, ular tarkibida kislota, ishqor, tuz erkmalari va qoldiqlari, uglevodorod birikmalari va boshqalar qorishma bog'lovchi moddasi qotishiga zararli ta'sir ko'rsatadigan aralashmalar bo'lmasligi kerak. Klassifikatsiyalovchi qo'shimchalar: qurilish qorishmalari g'isht, og'ir, yengil va yachakali betonlar kabi g'ovak yuzalarga yoyilganligi uchun tezlikda suvsizlanadi. Qorishmaning qulay joylashuvchanligini oshirish maqsadida tarkibiga mineral va polimer moddalar asosida tayyorlangan klassifikatorlar kiritiladi. Ushbu mineral klassifikatorlar qorishmaning qulay joylashuvchanligini oshirish bilan birga suv ishlashlik xususiyatini, suv va nam muhitlarga bardoshligini, sovuqqa chidamligini oshiradi. Qurilish qorishmalarining xossalari: qulay joylashuvchanlik. Qorishmaning qulay joylashuvchanligi yuzada bir jinsli yupqa qatlam bo'lib quyilish xususiyati tushuniladi. Qorishma aralashmasining qulay joylashuvchanligi harakatchanlik darajasiga va suv ishlashlik xususiyatiga bog'liq bo'ladi. Qorishma aralashmasining harakatchanligi massasi 300 gram, o'tkir burchagi 30 gradus bo'lgan metal konusining qorishmaga botish chuqurligi bilan aniqlanadi. Ko'rib turganingizdek, mana bu asbobimiz
Qorishma aralashmasining harakatchaligini aniqlash uchun standart konus asbobi, ya'ni bir shtativ, 2 va 3 ushlagichlar, 4 pruchnali tugma, 5 sijil degan stershen, 6 konus, 7-si sirblat, 8 qorishma aralashmali idish. Qolish qorishmaning asosiy xossalari, qorishmaning asosiy xossalariga mustahkamlik va sovuqqa chidamlilik kiradi. Zarurat bo'lganda qorishmaning asosga yopishi va deformatsiya xususiyatlari kirishi elastiklik modeli aniqlanadi. Mustahkamlik qotgan qorishmaning mustahkamligi mineral bo'lishining aktivligiga, suv simi nisbatiga, qotish muddati va sharoitiga bog'liq bo'ladi. Qorishmaning issiq ichidagi mustahkamligi markasi o'lchamlari 707 cm bo'lgan kublar yoki 4-16 cm balkachalarni standart usulda 28 sutkada normal sharoitda saqlangandan keyin aniqlanadi. Vibravish panellar tayyorlashda M75, M100, M-Brazilian markadagi simetli va shlakli simet asosida qorishmalar qo'llaniladi. Yengil betondan tayyorlangan panellar choklarini berkitishda 50 markadan kam bo'lmagan og'ir beton panellar uchun esa 100 markadan kam bo'lmagan simetli montaj qorishmalar ishlatiladi. Sovuqqa chidamlilik. Qorishmaning sovuqqa chidamliligi ko'rganingizda shu namunadagi santimetrdagi namunalar kubiklarini standart usulda sinab topiladi. Sovuqqa chidamlilik bo'yicha qorishma markasini belgilashda namunalar mustahkamligining 25%gacha va massasining 5%gacha pasayishi ruxsat etiladi. Tashqi devor g'ishti, toshini terishda va sovuqchilikda ishlatiladigan qorishmalar M100, M15, M10, M15, M25, M35, M50 markadagi sovuqqa chidamliligiga ega bo'lishi kerak. Muhtamligi yuqori bo'lsa, qorishma sovuqqa chidamliligi M100, M150, M200 va M300 markalarda bo'lishi maqsadga muvofiqdir. Qorishmalarning sovuqqa chidamligi mineral bo'lishi turiga, suv simet nisbatiga, qo'shimchalarga va qotish sharoitiga bevosita bog'liq bo'ladi. Ko'rib o'tirganingizdek, mana bu jadvalda g'isht o'chirishda va montaj qorishmalarining tarkibi, ya'ni hajmi bo'yicha keltirib o'tilgan, ya'ni qorishmalar uchun tarkiblari sement qog'ozli qorishmalarda va sementli qorishmalarda. Maxsus qorishmalar, gidroizolyatsion qorishmalar. Gidroizolyatsion qorishmalar odatda portland sement, sulfat muhitga chidamli sement, gidrofob sement va kengayuvchi sementlar asosida tayyorlanadi. Inyeksion qorishmalar. Inyeksion qorishmalar armaturasi avvaldan tanlanadigan temir-beton konstruksiyalar tayyorlashda armaturani korroziyadan himoyalash maqsadida kanallarni to'ldirish uchun ishlatiladi. Ular sement xamiri yoki sement qum aralashma sifatida tayyorlangan past holatda bo'lishi mumkin. Mayda to'ldirgich sifatida yiriklik modeli eng kichik yuvilgan kvarts qumni ishlatish maqsadga muvofiq bo'ladi. Tamponaj qorishmalar neft va gaz quduqlarining tunnellarini gidroizolyatsiya qilishda, tog' jinslari yoriqlari va bo'shliqlarni to'ldirishda va boshqa joylarda tamponaj qorishmalarda ishlatiladi. Bu qorishmalarni tayyorlashda maxsus tamponaj portland sementi, agressiv muhitlarga esa sulfat muhitga bardoshli portland sement ishlatiladi. Tamponaj qorishmalar juda tez qotuvchanlik xususiyatiga ega. Quruq qorishmalar keyingi yillarda mamlakatimizda va ayniqsa xorijda materiallar bozori qurilishda turli quruq qurilish qorishmalarining keng ko'lamda qo'llanilishi evaziga yanada kengaydi. Ular asosan pardozlash hamda bino ichi va sirtidagi montaj ishlarida qo'llaniladi. G'isht terishda, fasadlarni pardozlashda, pollarni barpo etishda. Quruq aralashmalarga kiruvchi sement o'g'atli, aralashmalardan iliq va uncha sovuq bo'lmagan haroratda foydalaniladi va ya'ni muzlashga qarshi qo'shimchalar bilan birgalikda sovuq uchun ishlatiladigan gipsli quruq aralashmalardan panelli uylarni restavratsiya qilishda, quyma ravishda tiklanadigan binolar va boshqa shunga o'xshash ishlarda foydalaniladi. Shuning bilan bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi darslarda nazorat savollarini sizlarga beraman. Mana shu nazorat savollaridan o'qib o'rganib savollari javobini asosiy adabiyotlardan o'qib o'rganib shulardan javob topishlaringiz mumkin. Shuning bilan keyingi darsimizda uchrashguncha, video onlayn darsimizda ko'rishguncha xayr salomat bo'linglar. E'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat.